Assalomu alaykum. BBC O'zbek xizmati barnomasini boshlaymiz. BBC yangiliklar bilan men Gulsevar Zamon. Afg'oniston milliy yarashuv kengashi ro'yxati bahs-munozaralarga sabab bo'lmoqda. Abdullo Abdullo idorasi jamhur raisining bu boradagi farmonini savol ostiga olgan. BBC Trablusdagi harbiy bilim yurtining qurolsiz talabalari Birlashgan Arab Amirliklari boshqargan dron hujumida halok bo'lganiga oid yangi dalilni qo'lga kiritgan. Koronavirus tarqalishi davom etadigan bolalarning maktabga qaytishlari qanchalar to'g'ri? Amerikada ko'plab maktablarni ochmaslik qaror olingan. Afg'oniston milliy yarashuv kengashi ro'yxati yuzasidan chiqarilgan jamhur rais farmoni bahsu munozaralarga sabab bo'lmoqda. Milliy yarashuv kengashi rahbari Abdullo Abdulloning BBC'ga aytishicha, jamhur rais kengash a'zolari ro'yxatiga ta'sir o'tkazgan. Abdullo janoblarining idorasi chiqargan xabarnomada ayni masalada jamhur rais farmoniga zarurat bo'lmagani ta'kidlanadi. Jamhur rais so'zchisi esa ro'yxat har tomonlama maslahatlashuv asosida tanlanganini aytgandi. BBC xabarnigori Fazil Ahmad yolg'iz xabar qiladi. Milliy musolaha kengashi a'zosi borasida nashr etilgan ro'yxatdan oz muddat o'tar ekan munosabatlar ko'lami katta va jiddiroq. Bugun tushdan keyin Afg'oniston milliy yarashuv oliy kengashi bir xabarnoma nashr etib, bir shaklda ro'yxatni rad etib chiqdi. Xabarnomada yozilishicha, milliy yarashuv kengash a'zosini tayinlash va ushbu kengash raisi salohiyatidandir va bu xususda jamhur rais tomonidan farmon sodir etilishiga ham hech qanday ehtiyoj yo'q. Ayni holda milliy yarashuv kengashi a'zosi har tomonlama bo'lish uchun turli siyosiy va madaniy tashkilotlar bilan maslahat olib borilayotgani ta'kidlangan Sapidor tomonidan e'lon etilgan xabarnomada. Jamhur raislik saroyi tomonidan nashr etilgan ro'yxatda bir qator siyosiy va jihodiy rahbarlar hamda davlatning ayrim hozirgi va sobiq maqomlari ismlari uzv sifatida kiritilgan. Sobiq jamhur raisi Homid Karzay hamda Islomiy jamiyat hizbi boshlig'i Salohiddin Rabboniylar bunga munosabat bildirib, a'zoligini rad etishdi. Shuningdek, ro'yxatda ayrim taniqli shaxslar fikrlari o'rganilmasdan ro'yxatga kiritilgani iddao qilindi. Lekin jamhur rais so'zchisi Siddiq Siddiqi oldinroq matbuot anjumani o'tkazib, ro'yxatda chuqur maslahat bo'lganini ta'kidladi hamda janob Abdullo Abdullo va boshqa siyosiy rahbarlar fikrlari o'rganilganini aytdi. Bundan oldinroq milliy yarashuv kengashidagi muhim manbalardan biri kengash a'zosi ro'yxati ikki tomon kelishuvi asosida tayyorlanganini ta'kidlagandi. Afg'oniston jamhur raislik saroyi so'zchisi musolaha kengashi a'zolari ko'payishi mumkinligini ta'kidladi, biroq bu haqda ham ortiq ma'lumot bermadi. Ayrim ishbilarmon shaxslar musolaha kengashi a'zolari borasida janjal yuzaga chiqqani, shuningdek, mahbuslarni almashish jarayoni to'xtatilgani to'g'ridan to'g'ri Taliban va Afg'oniston davlati orasida muzokara boshlanishiga manfiy ta'sir qoldirishi mumkinligini aytib kelmoqdalar. BBC qo'lga kiritgan yangi dalillarga ko'ra, Birlashgan Arab Amirliklari tomonidan boshqarilgan dron Libiya poytaxti Trablusdagi harbiy bilim yurtining 26 nafar qurolsiz talabasini halok qilgan. Hodisa joriy yilning janvariy oyida yuz bergan. Hujum payti Trablus o'zini Libiya milliy ordusi deb atagan kuchlar ishg'oli ostida qolayotgandi. Urdu hujum mas'uliyatini zimmasiga olmagan va harbiy maktab talabalari mahalliy otishmalar natijasida o'ldirilgan bo'lishi mumkinligini aytgandi. Birlashgan Arab Amirliklari esa Libiya mojarosiga harbiy aralashuvi yo'qligini ta'kidlab kelgan. Lavhada ko'ngilni xira qiluvchi tasvirlar bor. Shu yil 4-janvari kuni yillikka yaqin bolajak zobit Libiya poytaxti Trablusidagi harbiy akademiyada muntazam mashg'ulotlar o'tkazishayotgandi. Bir necha lahzadan keyin guruh o'rtasida portlash sodir bo'ldi. Natijada mashq maydonida 26 yigit qurbon bo'ldi. Ko'plar ali o'spirin edilar. Ularning hech birida qurol yo'q edi. O'sha hodisadan 7 oy o'tdi. Hech kim bu hujum uchun mas'uliyatni o'z zimmasiga olgani yo'q. Ammo BBC endi bu talabalarni kim nishonga olgani va qayerdan hujumga tutilgani to'g'risida dalillarni qo'lga kiritishga muvaffaq bo'lgan. Trablus Libiyaning Birlashgan Millatlar Tashkiloti tomonidan tan olingan milliy kelishuv hukumatining markazidir. Hujum paytida shahar Libiya sharqida joylashgan raqib hukumatga vafodor Libiya milliy ordusi tomonidan qamal ostida edi.
Ikkala tomon ham tashqi kuchlar tomonidan jiddiy qo'llab-quvvatlovga ega. Libiya milliy ordusi bu hujum ortida turganini darrov rad etdi va harbiylar shu yerga yaqin mahaldan otilgan raket natijasida halok bo'lganligini taxmin qildi. Ammo bizning tekshiruvimiz ancha murakkab qurol ishlatilganini isbotladi. Bu mashq maydonchasida qolgan qurol parchalari. Ushbu qanotlar, bu pitch mekanizmi va bu ulanish tizimi. Barchasi Blue Arrow 7 deb nomlangan raketning tarkibi qismlariga mos keladi. Blue Arrow 7 Chin tomonidan ishlab chiqarilgan havo orqali boshqariladigan raketdir. Bizning tahlilimiz shuningdek, Birlashgan Millatlar Tashkilotining hisobotida aytilganidek, Troblusdagi hujumda ushbu qurolni otishga qodir bo'lgan bitta uchoq faol bo'lganini aniqlagan. U esa uchuvchisiz Wing Long 2 dronidir. Xo'sh, bu dronni Libiya uzra kim uchiradi? Bularning barchasi Libiyadagi ma'lum havo qarorgohlaridir. Ammo Wing Long 2 faqatgina Libiya milliy ordusi hududidagi Al-Jufra va Al-Xodim qarorgohida qayd qilingan. Ushbu dronlar 2019-yilga qadar Jufradan uchirilib kelingan. Ammo september oyidan beri ular qarorgohdan g'oyib bo'lishgan va qayta u paydo bo'lishmagan. Demak, bu dronlar mavjud bo'lgan yagona qarorgoh Al-Xodim ekanligini anglatadi. Qarorgoh bu yerda o'nlab yillar davomida mavjud edi. Ammo 2014-yildan boshlab sunniy yo'ldoshdan olingan tasvirda Al-Xodimda katta rivojlanishlar yuz berganligini ko'rish mumkin. BBC va Birlashgan Millatlar Tashkiloti 2016-yilga kelib bu yerda joylashgan ba'zi harbiy uchoqlarni aniqladi. Bu Wing Long dronning birinchi turi. Bu amerikaliklar qora o'k deb aytadigan UH-60 tikuchari. Bular AT-802 havo traktorlari va bu o'k havo mudofa tizimiga o'xshaydi. Ushbu surat olinganda bu urushda faol bo'lgan va ushbu hamma to'rt turdagi qurolga egalik qilgan faqatgina bir xorijiy davlat bor edi. Birlashgan Arab Amirliklari. Shuningdek, biz Birlashgan Arab Amirliklari tomonidan 2017-yilda sotib olingan qurollarning ro'yxatini topdik. Unda 15 ta Wing Long 2 droni va 350 ta Blue Arrow 7 raketlari sotib olinganligi qayd etilgan. Birlashgan Arab Amirliklari oldinroq Libiyadagi harbiy ishtirokini rad etgan va Birlashgan Millatlarning tinchlik jarayonini qo'llab-quvvatlashni da'vo qilgan. Ammo 2019-yilda Birlashgan Millatlar Tashkilotining Libiya bo'yicha mutaxassislar guruhi Birlashgan Arab Amirliklarining Wing Long dronlari va Blue Arrow 7 raketlarini Libiyaga olib o'tgani, ushbu mojaroga barham berish uchun mavjud bo'lgan va 2011-yili kuchga kirgan Birlashgan Millatlar Tashkiloti qurol cheklovlariga zid ekanligini aniqladi. Xuddi shu cheklovlarni Birlashgan Arab Amirliklari 2020-yili jonvari oyida Berlinda bo'lib o'tgan yig'inda ma'qullagan. O'sha bitimda jahondagi boshqa davlatlar qatori Birlashgan Arab Amirliklari Libiya urushiga aralashmaslikka rozi bo'lgandi. Ammo Berlin yig'inidan atigi bir necha oy oldin Emirotning Wing Long rusumdagi dronlari ushbu parvoz yo'lagidan parvoz qilmoqda edi. Va barcha dalillar shuni ko'rsatmoqdaki, ularning orasida bo'lgan uchuvchisiz uchoq 4-jonvari kuni Troblusdagi qurollanmagan harbiylarga raket otgan. Biz ushbu topilmalar bilan Birlashgan Arab Amirliklari hukumatiga murojaat qildik. Ular javob berishmadi. Siz Londondan BBC'ni tomosha qilmoqdasiz. Kunning boshqa xabarlari. Shoyin qul ordusiga ko'ra Faryobda o'tgan 24 soat ichida 50 ga yaqin talib o'ldirilgan, 20 dan ortig'i yaralangan. O'lganlar orasida guruhning taniqli qo'mondonlari borligi aytiladi. Manbaga ko'ra Faryobning Davlatobod, Xo'jasabzpo'sh, Qo'rg'on va Anhoy tumanlarida Talibonga qarshi yerdan va havodan amaliyotlar olib borilgan. Talibon tarafi ushbu xabarlarga munosabat bildirmagan. O'zaro aloqalarni yaxshilash kelishuvidan keyin Birlashgan Arab Amirliklari va Isroil o'rtasida ilk tijoriy tarixiy uchoq Abu Dabiga kelib qo'ngan. Uchoqda bo'lgan isroillik mulozimlar Arab Amirliklari bilan rasmiy rishtalarni bog'lash, o'zaro elchixonalarni ochish haqida kelishib olishgan. Falastinliklar esa bu kelishuvni qoralab chiqishgan.
Belarusdagi demokratiya tarafdorlari bo'lgan faollar jamhur rais Aleksandr Lukashenko qudratdan ketmaganiga qadar har hafta norozilik namoyishlari uyushtirish bilan ogohlantirishgan. Yakshanba kuni poytaxt Minsk shahrida 10 minglab belaruslar namoyishga chiqishgandi. Yozgi ta'til nihoyalar ekan, millionlab amerikalik o'quvchilar maktabga qaytishlari zarur. Ammo koronavirus tarqalishda davom etayotgan manzarada ko'plab maktablarni qayta ochmaslik qarori olingan. Ayrim joylarda esa talabalar haftada 1 yoki 2 kun maktabga borishlari mumkin bo'ladi. Qolgan kunlar darslar onlayn davom etadi. Samira Husayinning xabar qilishicha jarayon oson kechadigan ko'rinmaydi. March oyida New York shahridagi maktablar yopilganida 3 farzandga ona bo'lgan Nancy endi ularning o'qituvchisiga aylandi. Ikki o'toqli apartmonlari esa maktab vazifasini o'tay boshladi. Nancy uyda dars berish qiyin bo'lganini aytdi. Mahalliy xayriya tashkiloti bolalariga darslarni onlayn o'tish uchun laptoplar berdi. Kuz kelib maktab ochilganida ham u bolalarni maktabga yubormaslikka qaror qildi. Men farzandlarimni uyda qoldirmoqchiman va 100 fisat masofadan o'qish yo'lini tanladim. Boshida juda qiyin edi. Bir vaqtning o'zida juda ko'p narsani qilishim kerakdek his qilardim. Hozir kerak bo'lganda yordam so'rashni o'rgandim. Bu kabi holat shaxsan mening ham boshimdan o'tgan. Men ham onaman. Ikki farzandim bor. Erim va men ikkalamiz ham ishlaymiz. Kuzda nima qilamiz degan savol ustida bosh qotirayapmiz. Shahar yoki iyolatlarda ishlayotgan ota va onalar uchun imkoniyatlar mavjud emasligini hisobga olib, erim Galbert bu masala halini o'z qo'liga oldi. U boshqa oilalar bilan hamkorlik qilib, birgalikda shaxsiy o'qituvchi yo'lladilar. Bunga katta xarajat ketdi. Men va erim ikkimiz ham uydan ishlaymiz. Shuning uchun uy endi ofis. Biz kun bo'yi ikkalamiz turli majlislarda aloqada bo'lamiz. Bizning apartmonimiz juda kichik. Ham uy, ham maktab, ham ofisga to'g'ri kelmaydi. Bu ayollar muammosi emas, bu iqtisodiy muammodir. O'tgan yil tijorat rahbarlari ittifoqi tomonidan o'tkazilgan tadqiqot bolalar parvarishi bilan bog'liq muammolar tufayli Amerika iqtisodiga futur etayotganini ko'rsatadi. Ishga bora olmayotganlar tufayli yiliga 7 milliard dollar zarar ko'riladi. Eng qiyin narsa bu 3 bolaga hech qanday yordamsiz qarashdir. COVID-19 pandemiyasi moliyaviy mushkullikni buhronga aylantirdi. Ammo Nancy xushbinlikni yo'qotmagan. Turli yoshdagi 3 bolaning turli ehtiyojlarga javob berish mushkul bo'lsa ham, bolalari uyda xavfsiz ekanidan xursand. Navbat haftaning texnologiya yangiliklariga. Amerikadagi bir mahkama Apple qoidalarini buzganligi uchun App Store'dan Fortnite video o'yinini cheklashga davom ettirish haqqiga ega deb hukm chiqargan. Bu o'yin ishlab chiqaruvchisi Epic Games Apple'ning xaridorlardan tushadigan daromaddan 30% olayotganiga qarshi norozilik bildirganidan keyin bu hukm chiqarilmoqda. Shu hafta Google o'z uyingizdan o'tirib muzeyamdagi ashyolarni tomosha qilish imkoniyatini yaratdi. Ular tarixdan oldingi bir qancha mavjudotlar va tarixiy asarlarni kengaytirilgan shaklini ko'rish uchun taqdim etishdi. Siz ularni o'z uyingizdan tomosha qila olasiz. Dunyo bo'ylab muzeyamlar ohista-sekin ayrim cheklovlar bilan qayta ochilmoqda. Ayrimlar esa asarlarni o'z uylaridan o'tirib tomosha qilishni afzal ko'rishi mumkin. Og'irligi kichik tanga bilan bir xil bo'lgan jarrohlik robot yaratildi. Harvard Wyss Institute va Sunidagi tahqiqotchilar mayda RCM'ni yaratdilar. Robot inson sochining kengligidan 2 marta keng bo'lgan naychani teshish kabi aniq amaliyotlarni amalga oshirishi mumkin. U hali ham sinovdan o'tmoqda, ammo kelajakda jarrohlik amaliyotlarida foydalanishi mumkin. Hajmi va vazni tufayli boshqa ko'plab jarrohlik robotlarga qaraganda undan foydalanish osonroq. Bugungi yanashlar, omon bo'ling.